Avvalambor assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Davlat test markazi tomonidan chiqarilgan DTM 2019 test topshiriqlar to'plami kitobining navbatdagi mavzusi, ya'ni tenglari mavzusini yechimini birma-bir ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, birinchi misol beryapti bizga: tenglama ildizini toping. Demak, tenglama yechishdan oldin mana bu ifodani o'zini soddalashtiramiz buni. Ifodani yozib oldim. Xo'p, demak, bu ifodani o'zini soddalashtirib olsak, shunda ishimiz ozgina yengillashadi, ya'ni kasrda. Demak, bunga umum axraj, birinchi o'rinda umum axraj beriladi, har doim kasrlar qo'shdi. Xo'p, birinchisiga x plus 11 da, bunga esa x minus 12 ni beramiz. Xuddi shunday, bunga x minus 12 ni, bunga esa x plus 11 da beramiz umum axraj sifatida. Demak, boshladik. Demak, umum axrajimiz 2 ko'paytirilgan x plus 11 plus da x minus 12 taqsim. Demak, maxrajimiz x minus 12 x plus 11 bo'ldi taqsim. Demak, 3 ko'paytirilgan x minus 12 minus da 2 ko'paytirilgan x plus 11. Demak, buni ham maxraji mana shu x minus 12 x plus 11. Mana umum axraji berib oldik. Endi qisqaradigan bo'lsa qisqartiramiz. Demak, qisqaradiganlar mana ikkalasi qisqaradi va natijada bu bilan bu qoladi. Demak, qisqartirish uchun yozaman: 2x plus 22 plus da x minus 12 taqsim. Demak, axraj qismimiz 3x minus 36 minus da 2x minus 22. Demak, bunu ham soddalashtiramiz. Keyin soddalashgan variantni mana bu yerga umumiy qilib yozamiz, mana bu joyga. Xo'p, demak, 2x ga x qo'shadigan bo'lsak 3x 22 dan 12 ni ajratgan bo'lsak 10 qoladi, plus da 10 taqsim. Xo'p, 3x ga 2x tayyorsak 2 minus 36 ga minus 22 minus 58 teng 1 taqsim 5 ga. Mana shu ko'rinishdagi tenglama hosil bo'ldi, ya'ni oddiy proporsiya. Demak, mana shu tenglamani yechib qo'ysak biz natijaga erishamiz. Demak, proporsiya qilib 5 da bunga x minus 58 da bunga ko'paytiramiz. Natijada bizda 15x plus da 50 teng x minus 58 hosil bo'ladi. X lar bir tomonga jamlaydigan bo'lsak 15x minus x teng minus 58 minus 52. Hop, bu tomonda davom etamiz. Demak, 14x teng ekan minus da 108 ga. Demak, x teng ekan minus da 108 taqsim 14 ga. Demak, 2 ga qisqartiradigan bo'lsak x teng ekan minus da 54 taqsim 7 ga. Demak, buni kasrga aylantirsak minus da 7 butun 5 taqsim 7, ya'ni aralash songa aylantirdik, 49 54 to'g'ri. Demak, biz to'g'ri javobimiz minus 7 butun 5 taqsim 7, ya'ni buni ko'rib turganingizdek A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz ikkinchi misol bizga berilyapti: agar mana shu tenglama ildizi x0 bo'lsa, x0 kvadrat minus 3 ning qiymatini toping. Xo'p, birinchi o'rinda mana qavslarni birin ketinlikda olib chiqamiz va natijani ishlaymiz. Keling, shartni birinchi o'rinda yozib olamiz. Demak, sharti 43 minusda 2 ko'paytirilgan x minus 6 1 minus 2 ko'paytirilgan 2 minus 3x teng ekan 63x ga. Xo'p, birinchi o'rinda qavslar ochib olamiz, ya'ni birinchi qavsimiz, ya'ni ichidagi qavs hisoblanadi ushbu qavs. Demak, ushbu qavsni o'chirib tashlaymiz. Mana bu minus ishora qavs ichiga ta'sir qiladi. Ikkini birdaniga ko'paytira olamiz shunda. Tushunarli? Demak, hop, qavsni o'chirib tashlaymiz, bizga mana xalaq bermasin. Mana, demak, mana uni o'chirdim, ya'ni qavs ochildi deb tasavvur qilasizlar.
Va 2 ni mana har bittasiga ko'paytiraman. Bu 2 ga ham, bu 3x ga ham. Demak 2 ni 2 ga bo'lsak 4 bo'ladi. Demak o'chiraman. 4 yozaman. Minus 4. Boyagi 2 ni minus 3x ga ko'paytirsak plus 6x bo'ladi. Sababi mana ishora bor, minus ishora. Tushunarli. Demak o'chiramiz. Plus 6x. Mana endi ikkita qavs qoldi. Endi ikkita qavs ochishimiz kerak. Birinchi o'rinda mana bu eng ichidagi qavsni sodlashtirib olamiz ozgina. Demak shart yozaman. 43 minus 2 ko'paytirilgan x minus 6 ko'paytirilgan qavs ichida. Xo'p, 1 dan 4 dersak minus 3 plus 6x teng ekan 63x ga. Endi mana bu ichidagi qavsni ochaman. Mana qavsni ochamiz. Minus 6 ga ko'paytiraman har bittasini. Demek neticede 43 minus 2 ko'paytirilgan x plus 18 minus da 36x teng 63x hosil bo'ladi. Yani minus 6'dan har birtasiga ko'paytirdik. 43 minus 2 ko'paytirilgan, demek qavsimiz minus 35x plus 18 teng ekan 63x ga. Ushbu ifoda hosil bo'ladi. Xo'p, endi 2 ni ko'paytirib chiqaman har birtasiga. Demak 43 minus da 2 ko'payt 2 ni birdan ko'paytiraylik. Plus da 72 minus da 36 teng ekan 63 x ga. Xo'p, 70 x bu yoqqa ayirishib o'tadi. Natijada kelaman, davomini mana bu yerda yozamiz. 63 x minus 70 x teng 43'dan 36'dan ayırıp koysak 7 hazır olurken 7. Hop, 63'dan 70 dersek minus 7 x teng 7 ge x teng eken minus 1 ge. Demek mana şu x'imiz bizde x 0 oyu hesaplanır çünkü şartta bir koygandı. X 0 oyumuz minus 1 ge teng olsa bizden soruluyorken derse x 0'nın kvadratı minus 3 soruluyor. Demek x 0 doğrunu minus 1 koysak minus 1'nin kvadratı minus 3. Yani 1 ayrılgan 3. Neticede minus 2 hasıl var. Demek biz doğru cevabımız minus 2, yani S variant. Hop, navbatdagi misolimiz 3. misol. Tenglama yechgan. Tenglama yechishdan oldin keling mana shu ifodani ozgina soralashtirib olamiz. Va tenglamamizni yechamiz. Demek 3 dan qilsam ifodani yozib olamiz. 4 minus 3 taqsam 2 ko'paytirilgan 1 minus 2x taqsam x minus 3 teng. Demak x minus 3imiz suratga chiqadi ko'paytirish. Natijada 3 taqsam 4 minus 3 ko'paytirilgan x minus 3 taqsam 2 minus 4x qoladi. Ya'ni qavsni ochardim. Mana bu 2 ni har tasiga ko'paytirib oldim. Endi buni sodlashtirishimiz kerak. U maxraj beramiz. Demak, buni maxrajini bunga ko'paytiramiz. 2 minus 4x da, ya'ni 4 ga. Natijada 3 taqsim 8 minus, ya'ni 4 2 ga ham, 4 ni 4 ga ham ko'paytiramiz. 16x minus da 3x plus da 9 ifoda hosil bo'ladi. Taqsim bular uchun umum maxrajimiz 2 minus 4x teng. Demak pastdan davom etamiz, sodlashtiramiz. Xo'p, 2 minus 4ximiz suratga chiqib ketadi, yana maxraj qilsam suratga chiqadi. Demak 3 ko'paytirilgan 2 minus 4x taqsim. Xo'p, 8 ga 9 qo'ysak 17 minus 16x ga minus 13x minus 19x teng. Xo'p, yana sodlashtiradigan bo'lsak bu ifodani qavsni ochib chiqamiz. 6 minus 3 kartur 12 x taqsim 17 minus 19 x. Ya'ni oxirgi ifoda mana shu qoldi. Mana shunimiz teng ekan bizda 2 taqsim 3 ga. Demak mana shu tenglama ishlashimiz kerak. Biz hozir sodlashtirib oldik. Keling shuni mana bu yerga nuqta qo'yamiz. Va uni ortiqcha o'chirib tashlaymiz.
Demek mana bu holdagi tenglamamiz sodalashib mana shu holga keldi. Demak, proporsiya oddiy. Demak, bunu bunga ko'paytiramiz. Bunu esa bunga ko'paytiramiz. Demak, 2 3ni 6 ga, 12 ga ko'paytirsak 18 minus 36 x qoladi. Teng. Xo'p, 2 ga 2 ga ko'paytirsak 34 minus 38 x qoladi. X lar bir tonga jamlaymiz. 38 x minus 36 x teng. Ya'ni mana bu yoqqa plus o'tib ketyapti. Mana ifoda plus o'tadi bu tomonga. Bu ifoda esa bu tomonga minus o'tadi. Tushunarlimi? Demak, teng ekan 34 minus 18 da. Demak 38 x dan 36 x ayirsak 2 x teng. 34 dan 18 ayirsak 16. Demak x teng ekan. Demak 2 bu yoqqa bo'lishib o'tadi 8 ga. Demak to'g'ri javobimiz tenglama yechimi 8, ya'ni 3-chi misolga A variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 4-chi misol. Tenglamaning ildiziga nisbatan quyidagilardan qaysi biri to'g'ri? Xo'p, biz to'g'riligini, qaysi biri to'g'riligini hozircha bilmaymiz. Birinchi o'rinda tenglama yechib olishimiz kerak. Demak, yechishda boshlaymiz. Bizga berilyapti, tenglamamiz x plus 3 ning kvadrati minusda 4 ning 2 ning kvadrati deb yozilgan. Taqsim x plus 5 ko'paytirilgan x minus 1 teng ekan 24 ga. Endi mana bunga qarasangiz, bu a kvadrat, bu b kvadrat deb tasavvur qilamiz. Shunda ikkita gajirlar bu a minus b, a plus b. Ya'ni boshqacha qilib aytsam x plus 3 minus 2 x plus 3 plus 2 taqsam maxraj qismimizda x plus 5 ko'paytirilgan x minus 1 teng ekan 24 ga. Endi bizda 3 ga 2 ni qo'ysak 5 bo'ladi. X plus 3 x plus 5 qisqarib ketadi. Natijada mana buni hisoblaydigan bo'lsak, sozlashtiradigan bo'lsak x plus 1 qoladi ko'paytirilgan x minus 1 teng 24 ga. Demak bu ifodani sodlashtiramiz. Mana bu formulani berib turibdi, ya'ni x kvadrat minus 1 a plus b a minus b. Demak x kvadrat minus 1 teng ekan 24 ga. Demak buni mana bu yerdan davom etadigan bo'lsak, x kvadrat teng ekan 25 ga, x teng ekan plus minus 5 ga, ya'ni bu degan x 1 teng minus 5 ga, x 2 teng 5 ga. Endi minus 5 ligini ola olmaymiz. Sababi maxrajiga minus 5 qo'ysak 0 bo'lib qoladi bizda. Maxrajimiz hech qachon 0 ga teng bo'lmasi kerak. O'shaning uchun minus 5 chiqib ketadi natijadan. Demak biz to'g'ri javobimiz x teng 5 ligi qoladi. Ya'ni 5imiz mana bu yerda. Quyidagilardan qaysi biri? Munosabatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, tup son haqiqatdan 5 tup son. 3 ga karrali son karrali emas, manfiy son emas, 2 ga ham karrali emas. Demak biz to'g'ri javobimiz A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 5-chi misol. Tenglamani barcha ildizlarini toping. Plus x plus 2 ning kvadrati, keling mana shu mana bunaqa qilib yozaman. Modulda x plus 2 ning kvadrati plusda 15 teng 8 ko'paytirilgan x plus 2. Xo'p, har doim x plus 2 ning kvadrati bilan modulda x plus 2 ning kvadrati teng kuchlidir. Tunali teng kuchli degani har doim ikkalasi bir-biriga teng degan. Buni nimaga yozib oldik? Buni yozishdan maqsad mana modul edi. Qavs qo'yib ketibmiz mana. Modul mana bu. Buni yozishdan maqsad modulda x plus 2 larni men a deb belgilash kiritib olaman. Mana. Natijada bizda a kvadrat plusda 15 teng 8 hosil bo'ladi. Demak a kvadrat minus 8 a plusda 15 teng 0. Demak a minus 3 a minus 5 teng 0. Demak bundan a 1 teng ekan 3 ga, a 2 teng ekan 5 ga. Ya'ni 2 ildiz hosil bo'ldi. Va modulda x plus 2 ni men a ga tenglagandim. A emas 2 ildiz chiqdi. Demak mana buni ham 2 ga ajratishim kerak. Natijada modulda x plus 2 bir marta 3 ga teng. Bundan x teng 1 ga, x teng minus 5 ga. İkinci holatni ko'ramiz. Modulda x plus 2 teng 5 ga. Bundan x teng 3,
x teyin minus 7. Biz de teynemanı barçalıcıyla yanıtı soru yaptığımız barçalıcıyla yanıtısını hesaplayabiliriz. Yani bana şulardı. Demek cevap bar minus 5 plus 3 minus 7 teyin. Hop birden 5 dersek minus 4. 3'ten 7 dersek minus 4. Minus 4'e minus 4. Minus 8 yetindiğimiz doğru cevabımız minus 8 yani B variantı. Hop navbatdagi misolimiz 6-chi misol. Tenglamani haqiqiy yildizlar ko'paytmasini toping deyapti. Hop birinchi o'rinda aniqlangan soha olamiz. AS, ya'ni ildizlardan. Demak 12 - x - x kvadrat katta yoki teng 0 hamda - x katta 0. Endi nimaga bu katta yoki teng? Bu katta degan savol tug'ilishi mumkin. Çünkü mana bu ifodamiz - x ifodamiz mahrajda turibdi. Mahrajimiz 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. O'shaning uchun 0 dan katta qildim, qatti. Tushunarli? Demak, ishlaymiz. X kvadrat plus x minus 12 kichik yoki teng 0. Ishora minus ta'sir qildirardim, minus ko'paytirardim ikkita tomonga ham. Natijada mana tengsizlik o'zgaradi. Demak, bu x plus 4 x minus 3 ga ajraladi. Kichik yoki teng 0. Oraliq qo'yamiz. Minus 4 u 3 oraliqda. Xo'p, 0 ni qo'yadigan bo'lsak, manfi, musbat, musbat bo'lar ekan. Ya'ni 4 ni qo'ysak musbat, minus 5 ni qo'ysak musbat. Bizda 0 dan kichkinasi kerak. Demak, birinchisi uchun aniqlangan soha, birinchisi uchun suratdagi mana bu uchun, ildiz uchun. Aniqlangan sohamiz minus 4 dan 3 gacha ekan. Xo'p, ikkinchisi uchun x kichkina 0. Ya'ni x 0 dan kichkina bo'lishi kerak. İkincisi uchun esa 0 dan kichkina bo'lishimiz kerak. Faqat mana buni. Demak, umumiy qilib oladigan bo'lsak, mana bu o'chirib, umumiy aniqlangan sohamiz minus 4 u 0 oraliqdagi ildizlarni qabul qila olishi mumkin tenglama. Endi tenglama ishlaymiz. Xaritasini, surat qismini, xaritasini 0 ga tenglaymiz. Demak, A x ning 4-chi darajasi minus 16 teng 0. X ning 4-chisi teng 16. X teng plus minus 2 ga. Hoppa. Demak 12 minus x kvadrat teng 0. Demak x kvadrat plus x minus 12 teng 0. Buni boya ishladik. X teng minus 4. X teng 3. Endi aniqlangan sohaga to'g'ri kelmaydigan ildizlarni chiqarib tashlaymiz. Mana buni ikkita qilib yozsak. X1. Bitta ildizi 2, bitta ildizi minus 2. Demak, aniqlangan sohamiz minus 4 0 edi. Demak, minus 4 0 ga 2 kirmaydi. Minus 2 kiradi. Minus 4 kiradi. 3 kirmaydi. Demak, biz to'g'ri javobimiz minus 2 hamda minus 4. Bizda mana shu ikkalasini ko'paytmasini so'rayapti. Demak, javob minus 2 ni minus 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak, plus 8 chiqadi. Demak, biz to'g'ri javobimiz 8, ya'ni 6-chi misolga B varianti. Hop, navbatdagi misolimiz 7-chi misol. M ning qanday qiymatlarida mana shu va mana shu ifodalar bir-biriga teng bo'ladi. Hop, demak, m kvadrat minus 9 taqsim m kvadrat minus 1 qachon deyapti? 2m plus 6 taqsim m minus 1 ga teng bo'ladi deyapti. Keling, birinchi o'rinda aniqlangan soha olib qo'yamiz. Demak, aniqlangan sohamiz m kvadrat minus 1 teng emas 0 ga. Demak, m teng emas, plus minus 1 ga. Endi mana bu ifodani bu yoqqa ayirish qilib o'tkazaman. M kvadrat n kvadrat minus 9 ni keling ko'paytirib ajratib yuboraman. M minus 3 m plus 3 taqsim. Demak, m kvadrat minus 1 hamza m minus 1 m plus 1 minusda. Ikkalasida 2 bor, ikkinchi chiqarib tashlasak m plus 3 taqsim m minus 1 teng 0. Demak, ikkita ifoda ham ko'rib turganingizdek m minus 1 hamda m plus 3 bor mana bu. M plus 3 taqsim m minus 1 bor. Xullas. Demak, o'shani chiqarib tashlaymiz ko'paytirishlarga. M plus 3 taqsim m minus 1 chiqarib tashlasak bizda qolyapti. M minus 3 taqsim m minus 1 m plus 1 degani minusda 2 taqsim 1 teng 0.
Endi har bittasini 0 ga tenglaymiz, demak buni 0 ga tenglasak bundan m teng minus 3 bitildiz. Demak bunu 0 ga teng, mana bunu 0 ga tenglasak m minus 3 taqsim m plus 1 2 ga teng bo'lgan 0 bo'ladi. Ya'ni buni qiymati 2 bo'lsa 2 dan kenar 0 chiqaramiz. Demak m minus 3 teng ekan 2m plus 2 ga. M ni bir tomonga o'tkazsak m teng ekan minus 5 ga. Demak ikkinchi ildizimiz minus 5 ekan. Demak to'g'ri javobimiz minus 3 hamda minus 5. Ya'ni C variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 8-chi misol. Tenglama ildizini toping deyapti. Keling tenglama o'zini yozib olamiz. Demak x kvadrat minus 9. Keyin x kvadrat minus 9 ni ko'pachi ajratib yozay shuni. Kelishdiga. Demak x kvadrat minus 9 degani x minus 3 x plus 3 degani. Taqsim. Xo'p, maxraj qismimizda 3 plus x. Endi taqsim qayerdan keldi degan savol tug'ilishi mumkin. Taqsimni e'tibor qarating. Mana bo'lish, bo'lish degani kasr chizig'i degan. Mana o'sha kasr chizig'i mana turibdi. Chiroyli. Demak, taqsim. Xo'p, maxraj qismini yozamiz endi. X kvadrat minus 16 ni ham ko'pachi ajratib olamiz birdaniga. X minus 4 x plus 4 taqsim x minus 4 plusda 2. Mana shu ifodamiz x minus 1 taqsim x plus 1 ga teng ekan. Keling aniqlansa hop qo'yamiz. Ya'ni maxrajlari 0 ga teng bo'lishi kerak. Maxrajlarni dumaloq qilib chiqdik. Demak x teng emas minus 3 ga, x teng emas 4 ga, x teng emas minus 1 ga. Mana har birtasini oldik. Demak x plus 3 lar qisqaradi, x minus 4 lar qisqaradi. Natijada bizda qoladigan narsa x minus 3 minus 2 taqsim x plus 4 plus 2 teng ekan x minus 1 taqsim x plus 1. Ushbu ifoda qoldi. Xo'p, minus 3 ga minus 2 ni hisoblaydigan bo'lsak minus 5. Demak x minus 5 taqsim x plus 6 teng ekan x minus 1 taqsim x plus 1. Mana shu ifoda hosil bo'ldi. Endi buni proporsiya qilib oddiygina ko'paytirib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bu yerga aniqlangan sohaga yana x teng emas, minus 6 ni qo'shib qo'yaman. Sababi x to'g'riga minus 6 ni qo'ysak, mana bu maxraj 0 bo'lib qoladi. Demak, buni maxraji bunga, buni maxraji bunga ko'paytiramiz. Demak, ko'paytirman javobini yozaman. Xo'p, x minus 5 x plus 1 teng x minus 1 x plus 6 ga. Menimcha tushunarli bo'lyapti. Endi qavslar ochib chiqamiz. X kvadrat minusda plusda x ekan. Minusda 5 x minus 5 teng x kvadrat minus plusda 6 x minusda x minusda 6. Mana qavslar ochib oldik. Demak x kvadrat bilan x kvadrat qisqaradi. Qop x dan 5 x tersak minus 4 x minus 5 teng 6 x x tersak 5 x minus 6. Xo'p, x lar bir tomonga o'tkazamiz. Minus 4x bu yoqqa o'tsa, plus o'tadi 9x bo'lar ekan, teng. Minus 6 bu yoqqa o'tsa, 1 bo'lar ekan. Demak, x teng ekan 1 taqsim 9. Demak, biz to'g'ri javobimiz 1 taqsim 9, ya'ni C variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 9-chi misol. Tenglama nechta haqiqiy ildizga ega deb so'rayapti. Birinchi o'rinda aniqlangan soha olib qo'yamiz. Demak, 4 minus x kvadrat katta 0 dan x kvadrat kichkina 4 dan. Demak bu qachon kichkina bo'ladi? Xo'p, minus 2 u plus 2 oraliqda bo'lsa. Mana bu minus 2 u 2 oraliqda bo'lsa kichkina bo'ladi, qolgan ikkitasi katta bo'ladi. Demak aniqlangan sohamiz minus 2 u 2, ya'ni bizni yechimimiz mana shu oraliqqa tegishli bo'lishi kerak. Ishlashni boshlaymiz endi. X kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadrat minusda, ya'ni ayrishga o'tkazyapmiz bu yoqqa, bitta ildizga olaman. X kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadrat, shu teng ekan 0 ga.
Mana birinchisini umumiy ildizga olib, mana shuni kvadrat desam, bunda ikkita bo'ladi. Demak, bittasini chiqarib tashlashga haqqimiz bor. Demak, bitta ildiz chiqarib tashlasak, ya'ni x kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadratni chiqarib tashlasak, bizda qavsimiz ichida qoladigan narsa ildiz ostida x kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadrat minus 1 teng 0. Mana shu ifoda qoladi. Demak, bunu 0 ga tenglasak, buni yechim mavjud emas. Chunki bu hech qachon 0 ga teng bo'lmaydi. Va mana bu 0 ga tenglaymiz. Demak, bunu 0 ga tenglab, mana bu yoqdan yozamiz. Ildiz ostida x kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadrat teng bo'lishi kerak 1 ga. Kvadratga ko'taradigan bo'lsa, x kvadrat plus 9 taqsim 4 minus x kvadrat teng bo'lishi kerak 1 ga. X kvadrat plus 9 teng 4 minus x kvadratga, ya'ni ko'paytirishga o'tkazib yubordik. X kvadratlar bir tonga jamlasak, xo'p, 2ta x kvadrat teng bo'ladi minus 5 ga. X kvadrat teng minus 2 yarim ga. Hech qachon biror sonning kvadrati manfiy chiqmaydi, o'shaning uchun bunda ham mavjud emas. Demak, 2ta ildizda ham, ya'ni 2ta qavsda ham alohida-alohida ko'paytirib ajratganimizda ham mavjud bo'lmadi. Demak, buni haqiqiy ildizga ega emas ekan. Demak, to'g'ri javobimiz A variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 10-chi misol. Tenglamaning haqiqiy ildizlar yig'indisini toping. Aniqlangan soha olamiz. Aniqlangan soha bitta uni ildizidan olsak yetarli, ya'ni x katta 0 dan. Mana aniqlangan soha olindi. Va harftasini 0 ga tenglaymiz. Demak, birinchi qavsni 0 ga tenglasak, ildiz osti x minus 1 taqsim 2 teng 0 desak, ildiz osti x teng 1 taqsim 2 ga, x teng 1 taqsim 4 ga. Endi ikkinchi qavsni 0 ga tenglasak, 3x kvadrat minus 8x minus 3 teng 0. X bir ekan topsak, 8 plus minus ildiz osti 64 plus, xo'p, 4 ko'ra 3 12, 12 ni 3 ga ko'paytirsak 36 taqsim 6 teng 8 plus minus 10 taqsim 6. Demak, x bir teng 8 plus 10 taqsim 6, ya'ni 3. X2 teng 8 minus 10 taqsim 6, ya'ni minusda 1 taqsim 3. Mana ishlab oldik. Endi aniqlangan sohaga to'g'ri kelami kelmaymi tekshiramiz. Aniqlangan soha x 0 dan katta edi. Demak, 1 taqsim 4 0 dan katta to'g'ri keladi. 3 0 dan katta to'g'ri keladi. Minus 1 taqsim 3 0 dan kichkina, o'shaning uchun to'g'ri kelmaydi. Demak, bizda javobimiz x 1 teng ekan 1 taqsim 4 ga, x 2 teng ekan 3 ga. Demak, ikkalasining yig'indisini so'rayapti. Ikkalasi yig'indisi 3 butun 1 taqsim 4. Ya'ni to'g'ri javobimiz D variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 11-chi misol. Tenglamaning barcha ildizlar yig'indisini toping deyapti. Xo'p, demak, mana bu ifodani hammasini bu yoqqa ayirishga o'tkazib yuboramiz. Va natijani yozaman. Mana ikkalasida 3 bor. Keling birdan keyin yozamiz ularni. 3x kvadrat minus 48. Birinchi ayirishga o'tkazib olaylik hammasini. X plus 3 minusda 6x plus 18 x minus 4 teng 0. Endi mana bu ikkalasida 3 bor. 3 ni chiqarib tashlaydigan bo'lsak bizda qolyapti x kvadrat minus 16 x plus 3 minusda. Mana bu ikkalasida 6 bor. 6 ni chiqarib tashlasak x plus 3 x minus 4 teng 0. Ushbu ifoda hosil bo'lyapti. X kvadrat minus 16 imiz ham ko'paytirish ajraladi. Ya'ni x minus 4 x plus 4 ko'paytirish ajraladi. Endi e'tibor qaratsangiz, hammasida 3 bor, x minus 4 bor, x plus 3 bor. Mana o'sha laqasini tashqariga chiqarib tashlaymiz. 3 ni chiqardik, x minus 4 da x plus 3 ni chiqardik, ko'paytirilgan. Va bu qavsda nima qoladi? Xo'p, birinchisidan 3 chiqib ketdi, x minus 4 chiqib ketdi, x plus 3 chiqib ketdi. Demak, qoladigan narsa x plus 4. Bundan 6 dan 3 chiqib ketsa 2 qoladi. X minus plus 3 dan plus 3 chiqib ketdi, x minus 4 dan x minus 4 chiqib ketsa hech narsa qolmaydi, teng 0. Demak, savdolashtiraman. 3 ko'paytirilgan x minus 4 x plus 3 x plus 2 teng 0. Harftasini 0 ga tenglaymiz. Demak, harftasini 0 ga tenglasa x 1 teng 4 x 2 teng minus 3 x 3 teng minus 2
mana shu foyda hosil bo'ladi. Bizda teng na barcha yildizlar yig'indisi so'rayotganda, demak barcha yildizlar yig'indisi mana shularga qo'shib chiqamiz. 4 minus 3 minus 2 teng ekan minus 1 ga. Demak biz 4 jamimiz minus 1 ya'ni A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 12-chi misol. Teng na yildizlarining 1/14 qismini toping. Birinchi o'rinda har bitta qavsni ayirib tashlaymiz. Ya'ni ayirib chiqamiz. 1/1 3 tersak 2/3 qoladi. 1/1 4 tersak 3/4. Keyingisi 1-1/5 edi 4/5. Keyingisi 1-1/6 edi 5/6. 6/7. 7/8. 1/1 9 tersak 8/9. Ko'paytirilgan x teng ekan 14/9 ga. Mana birdaniga natorkasiga aylantira oldik. Xo'p, mana shu yerdan bu yergacha qayerdan keldi degan savol tug'ilishi mumkin. Mana bu yerdan keyin 1-1/4 dan keyin 1-1/5, 1-1/6, 1-1/7 bor. Mana shu qonuniyat ketyapti. Qisqartiramiz endi. Menimcha tushunarli bo'ldi. Va qolgan narsani yozaman. 2x/9 teng 14/9 qoldi. 9 la tashlayveramiz. 2x/14 x teng 7. Demak, to'g'ri javobimiz 7 ekan. Bizda so'ralayotgan narsa o'sha ildizini 1/14 qismini topish edi, ya'ni 7 ni 1/14 ko'paytiramiz. Ya'ni 1/2, demak, tenglamani ildizini 1/14 qismi 1/2 ga yoki 0.5 ga teng ekan. To'g'ri javobimiz D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 13-chi misol. Tenglamani kichik ildizi y0 bo'lsa, y0 plus 14 qiymatini toping. Tenglama yoza olamiz. Kub ildizi osti y'ning kvadrati teng kubinchi ildizi osti y plus 12. Kubinchi ildizi osti y'da a deb belgilash kiritsak, natijada bizda a kvadrat teng a plus 12 tenglama hosil bo'ladi. Demak, a kvadrat minus a minus 12 teng 0. Demak, davom etamiz. Demak, bu ikkita gajirlar a minus 4 a plus 3 teng 0. Demak, a 1 teng ekan 4 ga, a 2 teng ekan minus 3 ga. Mana a ni topdik, lekin bu hali javob emas. Bizda kubinchida y ni biz a deb belgilash kiritgandik. Demak, a 1 imiz 4 ga teng. Demak, y teng ekan 64. Yana kubinchida y imiz minus 3 ga teng, y teng ekan minus 27. Mana ikkita ildiz chiqdi. Lekin bizga shartda tenglamani kichik ildizi y0 degan. Demak, kichik ildizi bo'lgani uchun mana minus 27 ni y0 deb olishga majburmiz. Demak, y0 teng ekan minus 27 bo'lsa, bizda y0 plus 14 ni so'rayapti. Demak, y0 o'rniga minus 27 qo'ysak, plus 14. Minus 27 ga plus 14 imiz, minus 13 bo'lar ekan. Demak, biz to'g'ri javobimiz minus 13, ya'ni D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 14-chi misol. Tenglamani yeching. Xo'p, birinchi o'rinda keling sodirlashtira olamiz. Birinchi, mana buni sodirlashtirsak, tenglikning chap qismini. Shunda bizga osonroq bo'ladi. Demak, shartni yoza olamiz. X plus 2 taqsim 2 minus 3 bo'lingan, ya'ni mana kasr chizig'im bo'lishi qolyapti. 2 qo'shib 1 taqsim 2 ayrilgan. X minus 6 taqsim 3 plus 2 bo'lingan 4 minus 2 butun 1 taqsim 3 teng. Demak, sodirlashtirish boshladik. Demak, umumiy xarajat beramiz bunga 2tadan, bunga ham 2tadan, bunga 3tadan, bunga ham 3tadan. Va natijani yozaman. X plus 2 minus 6 taqsim 2 bo'lingan 5/2 birdan qo'shib yubordik, ayrilgan. X minus 6 plus 6 taqsim 3 bo'lingan. Demak, 12 minus 6, 7, 7/3 teng. Demak, sozlashtiramiz. Keling, mana bu yerdan davom etamiz. Xo'p, 2dan 6 ni olsak minus 4 bo'ladi. Demak, x minus 4 taqsim 2 ko'paytirilgan. Buni bo'lish degani teskarisiga ko'paytirish. 2/5 ayrilgan. 6 la qisqarib ketsa x/3 ko'paytirilgan. 3/12 dan 7 tan olsak 5.
Gettik yana sadılaştıramız. 2 bile 2 çıkarsa x minus 4 taksım 5. 3 bile 3 çıkarsa ya minus da x taksım 5. Demek her taşlasak. X minus 4 minus x taksım 5. X ile çıkartırsak minus 4 taksım 5. Demek mana bu ifadamızda kıymatı minus 4 taksım 5 geteyen eken. Minus 4 taksım 5. Çınarlı ya. Yani kayırdan ki yani. Demek çınarlı bu gen olsa bana bulak. Hamasını uçurtu başlayalımız. Çünkü bize joy gerek. Çalgaç komasla için. Sizlerde imkaniyat var. Yani videonun tohtatı bir mal ol. Arkaya kaytarmam. Kurş imkaniyat mavcud sizde. Bu bana onu gidi. Endi qiladigan ishimiz ikkinchi ifodani solishtiramiz. Ya'ni mana kenglikning 10 qismini. Demak 10 qismini yozib olaman. X taqsim 6 qo'shuv 4.1 taqsim 3 bo'lingan 1.2 minus 1-chi darajasi teng. Demak mana natorkasiga aylantirib yozib qo'yaylik. 13 taqsim 3 bo'lar ekan. U mahrec bunga 2 ni beraman. X plus 26 taqsim 6 bo'lingan 12 taqsim 10 degani qisqartirsak 6 taqsim 5. 6 taqsim 5 ni minus 1-chisi 5 taqsim 6 birda yozib qo'yaverik. Sadalaştıramız x minus 26 taksım 6 köpaytırılgan bölüş degen teskerse köpaytırış bu bana bu kısarsa x minus 26 taksım 5 kalırken demek bu ifadanın kıymeti teng x minus 26 taksım 5 ke. Yani bana ikinci ifada bana şu degenle başlayışımız gerek demek 5 ile taşla varamız şunda minus 4 teng boladı x minus 26 ke. Demek x teng bo'ladi minus 4 minus 26 yani x teng minus 30 ga. Demek biz doğru cevabımız minus 30. A variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 15-ci misol. Tenglamani x1 x2 ildizlari mana shu tenglik qanotlantirsa a kvadrat minus 12 ning qiymatini toping deb so'rayapti. Keling tenglama yozib olamiz. X kvadrat minus plus da a egas minus 1 teng 0. X1 qo'shib x2 imiz. Yani v teoremasi minus a ga teng edi. X1 ko'paytir x2 emas. Ya'ni q ga teng edi, ya'ni minus 1 ga. Xo'p, buni ajratib turamiz, shunday tursin. Endi bizga berilgan ifoda x1 taqsim x2 qo'shuv x2 taqsim x1 teng minus 18. Demak, buni qiymati umum axir beradigan bo'lsak, x1 ning kvadrati x2 ning kvadrati taqsim x1 ko'paytir x2 teng ekan minus 18 ga. Demak, x1 ning kvadrati x2 ning kvadrati bizda v etga qo'yadigan bo'lsak, mana shuni ajralarda taqsim x1 ko'paytir x2 teng minus 18 ga. Endi bizda ma'lumlarni o'rniga qo'yib chiqamiz. Demak, yig'indis x1 qo'shib x2 minus a ga teng. X1 ko'paytir x2 lar esa minus 1 ga teng. Natijada minus a ning kvadrati minus plus 2 taqsim minus 1 teng minus 18 ga. Demak a kvadrat plus 2 teng 18 ga, a kvadrat teng 16 ga, a teng plus minus 4 ga. Bizdan a kvadrat minus 2 ni so'rayapti, demak a kvadratimiz 16 ga teng edi. Demak a kvadrat minus 2 teng 16/2. Ya'ni bu 14 ga teng deymiz. To'g'ri javobimiz 14, ya'ni C variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 16-chi misol. Agar mana shu tenglik ayniyat bo'lsa, deyapti, a plus b plus c ni toping deb. Birinchi o'rinda qavsli och chiqishimiz kerak. Demak, a ko'paytirilgan x kvadrat minus d 4 egas plus 4 plus d b egas minus d 2 b s teng 2x kvadrat
Minus da 2 kez. Plus 32. Mana qavsni ochib oldik. Endi mana bu bitta qavsni ham ochib olamiz. A'ni uchalasiga ham ko'paytiramiz. Natijada ax kvadrat minus da 4 da ay kez. Plus da 4 a plus da b kez. Minus da 2 da b'si teng. 2x kvadrat minus da 2 kez. Plus 32 tenglik hosil bo'ladi. Endi mana bu yerda x bilan bu x var ekan, mana ularda x yo'q ekan. Mana shularda ixchamni olamiz, ya'ni x ni chiqarib olamiz. Ax kvadrat minus da 4a minus b ekas plus da 4a minus 2 bası teng 2x kvadrat minus da 2x plus 32. Hop, ayniyat degani nima degani? Ayniyat degani tenglikni ikkita tomonda, ya'ni x kvadrat x va ozod son bo'lsa yoki boshqa ifodalar ham bo'lsa, o'shani oldidagi kvadratlar teng bo'lishi kerak. Ya'ni x kvadratni o'chirib tashlab, oldidagi kvadratlar necha qoldi? A bilan 2 qoldi, demak bundan A teng 2. Endi mana bu x lar o'chirib tashlab, 4a minus b qoldi buni koeffitsienti, buni 2 qoldi, demak 4a minus b teng ekan 2 ga. Xo'p, demak mana bu ifoda bilan ozod son, ya'ni 4a minus 2 ta b'si teng ekan 32 ga. Mana shular bir-biriga tengligi ayniyat hisoblanadi. Buni darslarda ham o'tgansizlar. Mana tenglamalar sistemasi qilib ishlaymiz. Demak, a'nimiz bor. Mana bu a'ni o'rniga b qo'yib b'ni topishimiz mumkin. Ya'ni 8 minus b teng 2 ga ekan. Bundan b teng ekan 6 ga. Mana b'ni ham topib oldik. Endi a ham bor, b ham bor. Mana bu yerga a bilan b'ni qo'yib, c'ni topib olishimiz mumkin. Demak, 8 minus 12 ta c teng 32 ga. 12 ta c teng 8'dan 32 denersek minus 24 ga. C teng ekan minus 2 ga. Mana a'ni ham, b'ni ham, c'ni ham topa oldik. Bizda so'rayotgan narsa a plus b plus c edi. Demak, a plus b plus c emas. A yimiz 2 ga teng, b yimiz 6 ga teng, c yimiz minus 2 ga teng. 2 bilan 2 qilsa, natija 6 qoladi. Demak, to'g'ri javobimiz 6, ya'ni b varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 17-chi misol. A va B'nin qanday qiymatlarda tenglik ayniyat bo'ladi? Keling, tenglikni yozib olamiz birinchi. 8x minus 12 taqsim 16x kvadrat minus 9 teng. A taqsim 4x plus 3 plus da B taqsim 4x minus 3. U maxraj berib olamiz va tashlab yuboramiz. Demak, bunga 4x minus 3 ni bunga 4x plus 3 ni maxraj sifatida bersak. Demak, 8x minus 12 teng 4 da ax minus da 3 a plus da 4 da b ax minus da 3 b. Mana shu ifoda hosil bo'ladi. Demak, x borlarda x ni chiqarib tashlaymiz. 8x minus 12 teng natijada 4 a plus 4 b ax minus da buni plus edi 3 a minus 3 b hosil bo'ladi va x ni oldidagi narsani koeffitsientni bir-biriga tenglaymiz. Ozod sonni bir-biriga tenglaymiz. Demak, 4 a plus 4 b teng ekan 8 ga. 3 a minus 3 b teng ekan 12 ga. Va sistema qilib a bilan b'ni topamiz. 4 ga qisqartirib olsak a plus b teng ekan 2 ga. 3 ga qisqartirib olsak a minus b teng ekan 4 ga. Sistema qo'shib yuborsak b'lar yo'q qolar ekan. 2a teng 6 ga, a teng 3 ga. A 3 bo'lsa b teng minus 1 ekan. Demak, a bilan b'ni mana topdik. A 3, b minus 1 degan javob izlaymiz. Demak, a variant emas, b variant emas, c variant emas. Demak, to'g'ri javobimiz d variant ekan. Ya'ni a 3 ga teng, b minus 1 ga teng bo'lganda tenglik ayniyat bo'lar ekan. 17-chi misolga d variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 18-chi misol. Tenglama nechta haqiqiy ildizga ega deb so'rayapti. Modulda x ni bir marta musbatga, bir marta manfiyga ochib, tenglamani ishlaymiz. Demak, a
Müsbatı açadığım bu sek. X plus bar. X minus bar. Teng 3 ke. Demek bundan x kvadrat minus bar teng 3 ke oladı. X kvadrat teng. Torga. X teng. 2. X teng. Minus 2. Bana 2 de geçim olamız. Şimdi B halat bu işleyimiz. B halat. Mafi açamız. X plus bar. Minus x minus bar. Teng eken 3 ke. Demek minus da x plus barning kvadrat teng 3 ke. X plus barning kvadrat teng minus 3 ke. Hiç kaysa son kvadrat minus son bulmaydı. Yani mafi buldum. Şey için bu mavcut yemez. Demek bizde ildizimiz 1 martı 2, 1 martı minus 2 çıktı. Şimdi modul bugün için o oraya koyu kısalı görmemiz 1 martı. Hadi demek 2 ne koysak? 3 bularken 2 ne koysak 1 bularken 3 kere 1 3 doğru çıktı. Minus 2 ne koysak? Minus 2'ye minus 1. Minus 1 bularken yani bunun ne doğru çıktı? Yani bizde x teng 2 yeçim kanatlandırdı. Lekin x teng minus 2 yeçim kanatlandırma. Yani çetilsiz bu kol. Demek bizde tengileme neşte haqqı yıldızı gege de yaptı. Demek tengilememiz bitta haqqı yıldızı gege. Yani b variant. Qayt araman. Kupçili abutrentlerimiz. Mana şu. Tengileme neşte haqqı yıldızı gege degen savolda okumazsan. S variantı belgilab kete. Yani mana tengilememiz 2, 2 deb oylaydı. O'shanday holatda imtihonda adashmang. Bu eng katta xato hisoblanadi. Tushunarli? Ya'ni shartni oxirigacha o'qish kerak. Navbatdagi misolimiz 19-chi misol. Tenglama nechta haqiqiy yechimga ega? Bizga tenglama yozib olamiz. 2x - 3 modulda teng ekan 3x + 1 ga. 1 marta musbat, 1 marta manfiy ishlaymiz, demak, musbatga ishlaydigan bo'lsak, ya'ni musbat ochsak 2x - 3 teng 3x + 1. 3x minus 2x teng minus 3 minus 1 x teng eken minus 4 ga. Manfi ga açıp işlesek 3 minus 2x teng 3x plus 1. Demek 3x plus 2x teng 3 minus 1. Demek 5x teng 2 x teng 2 taksım 5. Ben 2 değişim çıktı. Lekin şaşırmayık. 2 alasını ya. Tenglamaga qo'yib ko'ring. Qaysi bir qanotlantira, qaysi bir qanotlantirmaydi. Chetilsiz bo'lib qolishi ham mumkin. Demak, birinchisi x teng minus 4 ni qo'ysak tenglamaga. Modulda minus 8 minus 3 teng. Minus 4 ni qo'yadigan bo'lsak minus 12 plus 1. Ya'ni minus 11 bo'lib qolyapti. Modul hech qachon manfiy chiqmaydi. O'shaning uchun x minus 4 chetilsiz ekan. 2 taqsim 5 ni qo'yamiz endi. X teng 2 taqsim 5 ga deb qo'yadigan bo'lsak 2 ga ko'paytirilgan 2 taqsim 5 minus 3 modulda teng 3 ga ko'paytirilgan 2 taqsim 5 plus 1 ko'paytirsak 4 taqsim 5 ayrilgan 3 modulda teng 6 taqsim 5 plus 1 ayrilgan bo'lsak 15 11 taqsim 5 chiqargan 11 taqsim 5 haqiqatdan mana bu 2 taqsim 5 qanotlantir demak tenglama nechta haqiqiy yechimga ega desa biz bitta haqiqiy yechimga ega ya'ni D variant deb javob beramiz. Xo'p, navbatdagi misolimiz 20-chi misol. Tenglamani barcha yechimlar yig'indisini toping deb so'ramoqda. Xo'p, kvartaga ko'tarib chiqsak ham bo'ladi, lekin bizga qiyinlik qilib ketadi. Undan ko'ra mana bu ifodani tenglikni chap qismiga ayirish qilib o'tkazamiz. Demak, x kvadrat minus 12x plus 10 ning kvadrati minus 3x plus 10 ning kvadrati teng 0 tenglama hosil bo'ladi. Endi bu ikki ifoda b misoli a kvadrat minus b kvadrat formulaga o'xshaydi. O'shani ikkitaga ajralganini yoyib olamiz, ya'ni a minus b plus b ko'rinishda. X kvadrat minus 12x plus 10 minus 3x minus 10 bir marta minusligini ochyapmiz. X kvadrat minus 12x plus 10 plus 3x plus 10 bir marta plusga ochdik, bir marta minus, bir marta plus teng 0.
Sadırlaştıramız kalsız işlerine. X kvadratı özü var iken. Minus 12x ke minus 3x minus 15 y kez. Onla kısar getirdi. Kopaytırılırken. X kvadrat minus 12x ke plus 3x minus 9x oladı. Plus y girme. Teng nol. Ve her bittasını 0 ge teğinimiz her bitti. Kalsız işini. Demek bunu 0 ge teğinirsek. X kvadrat minus 15x teng 0 olsa. Bundan x1 teng 0, x2 teng 15 ke. Hop x kvadrat minus 9x plus 20 0 ge teğinirsek. Neticede bu iki tek acelilerde x minus 5, x minus 4 teng 0. Bundan ham x3 teng 5 ke. X4 teng 4 geldi. Hasıl bu. Bana yeçimlerin top oluyor. Bizde barç yeçimler yaptığını soru yaptı değil mi? Bizde yeçimlerimiz 0, 15, 5, 4. Demek cevap manşla koşarmış 0 ne 15 ne 5 ne hem de 4 ne. Demek havasını koşsak 20 tor eken. Demek barç yeçimle yalnızsa 20 tor getirin. Tor cevabımız D variant. Hop navbatdagi misolimiz 21-nji misol. Tenglama natural yechimlar yig'indisini toping. Demek tenglama kartga ko'tarmasdan, ya'ni tenglikning o'ng qismida turgan ifodani tenglik chap qismiga o'tkazamiz. Ayirish ishorasi bilan. Natijada x ning kubi plus 35x ning kvadrati minusda 144 x ning 4-chisi teng 0. Tenglik hosil bo'ladi. Keling 144 x ning 4-darajasini mana bu ko'rinishda yozaman men. 12x kvadratning kvadrat ko'rinishda. Tushunali? Bunga yozishimga maqsad mana bu ikkalasi xuddi a kvadrat minus b kvadrat formulaga tushadi, ya'ni a minus b a plus b. Bitta minusligi 35x minus 12x kvadrat bir marta plusligi. Teng 0. Xo'p, ikkisidan ham x chiqarsak, mana hammasida x bor. Natijada x kvadrat minusda 12x plus 35 qoladi birinchi qavsda. İkinci qavsdan ham x chiqarsak, shunda mana kvart yozib qo'ysam bo'ladi. X kvadrat minusda 12x plusda 35 teng 0 tenglik hosil bo'ladi. Demak, x kvadrat ko'paytirsak bu x minus 7 x minus 5 degani ko'paytirilgan x plus 7 x plus 5 teng 0. Endi tenglama ildizlarini yozaman. Demak x1 0 ga teng, ya'ni mana 0 ga tenglasak 0 hosil bo'ladi. Buni ham, buni ham, buni ham, buni ham 0 ga teng deymiz. X2 7 ga, x3 5 ga, x4 minus 7 ga, x5 minus 5 ga teng. Bular hammasi yechim bo'ladi. Lekin degan joyi bor. Ya'ni bizda shart boshqarsa deyapti. Shartimiz natural yechimlar yig'indisin deyapti. Natural yechimga minus 7 bilan minus 5 kirmaydi. 0 ham kirmaydi. Natural yechimga faqat 7 bilan 5 kiradi. Demak, natural yechimlar yig'indisi 7 plus 5. Bu degani 12 ga teng. To'g'ri javobimiz B variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 22-chi misol. Tenglamaning ildizlar yig'indisi agar yagona bo'lsa ildizini toping deb so'rayapti. Hop, bir marta modulni musbatga, bir marta manfiyga ishlaymiz. Demak, A musbatga ishlaydigan bo'lsak 3x minus 16 taqsim y kaz teng minus 5. 3x minus 16 teng minus 5 y kaz 8x teng 16 ga x teng 2 ga. B manfiyga ishlaydigan bo'lsak, ya'ni qavsni manfiy ochsak 16 minus 3 y kaz taqsim y kaz teng minus 5 ga. Demak 16 minus 3 y kaz teng minus 5 x ga. Minus 2x teng 16 ga, x teng minus 8 ga. Mana ikkita ildiz topdik. Endi bizda ildizlar yig'indisini so'rayapti. 2 nol, x to'rning 2 nol hisoblab ko'rayik. Mana 3 kere 2 6, 6 16 ni ayirsak minus 10 taqsim 2. Modulda minus 10 dan plus 10 chiqa 5, lekin bizda minus 5 chiqa kerak. O'shaning uchun mana bu 2 emas, chet ildiz. Chet ildiz ekan, ya'ni yechimga ega emas ikkida. Minus 8 desa yechimga ega, buni tekshirib ko'ramiz. Minus 24, minus 50.
Minus 24 minus 16 taksa minus 8 bu modelde bularda. Demek tepe 40 çıkadı. Pasımız minus 8. Yani bu minus 5 teng. Hakikaten doğru çıkadı demek. Tenglamanın ildizi minus 8. Lekin ildizle yığındığımız yagona bolsa de yaptı. Oşa ildizi 10 de yaptı. Oşa ildizimiz minus 8 edin. 22. soruya A variantı. Hop, navbatdagi misolimiz 23-chi misol. Tenglamaning haqiqiy ildizlar yig'indisini toping. Buni ham bir marta musbat, bir marta manfiy ochamiz modulda. Demak, A musbatga ochadigan bo'lsak, x kvadrat plus 9x teng x kvadrat plus 9x minus 20 ga. Qisqarib ketadi bular. 0 teng minus 20 bo'lib qoladi. Ya'ni bu mavjud maslik. Endi B holatni ko'ramiz. B holatimiz manfiy ochamiz, minus x kvadrat minus 9x teng x kvadrat plus 9x minus 20. Hammasini bu yoqqa bir tomonga o'tkazsak, ya'ni tenglikni o'ng qismiga o'tkazadigan bo'lsak, 2x kvadrat plus 18x minus 20 teng 0. 2 ga bo'lib yuboramiz. X kvadrat plus 9x minus 10 teng 0. Tenglik hosil bo'ladi. Xo'p, x birikkan topamiz endi. X plus 10 x minus 1 teng 0. Demek x 1 teng eken 10 minus 10 ga, x 2 teng eken 1 ga. Mana 2 ildiz chiqdi. Hop, endi qiladigan ishimiz o'sha x ni o'rniga qo'yib hisoblab ko'ramiz. Minus 10 ni qo'yib ko'rsak, minus 10 ni qo'yadigan bo'lsak 100, bunimiz 10 bo'lar ekan tenglik. Bunga minus 10 ni qo'ysak 100 minus 90. Bu minus 10 bo'larkan. E minus 10 da chet ildiz ekan. Demak yechimga ega emas. Xo'p, 1 ni qo'yib ko'radigan bo'lsak. Demak 1 ni qo'ysak, demak 1 10 bo'larkan. Teng. 1 ni qo'yadigan bo'lsak minus 10. Bu ham yechimga ega emas. Xo'p, endi nima qilayotganimni tushunmayotgan bo'lsangiz. Ildizlarni topdim. Topganimdan so'ng mana bu variantga qo'yib ko'ryapman. Misolni qanoatlantiramanmi yo'qmi, tekshirish o'tkazyapman. O'sha tekshirishim natijasida mana shu ikkita ildizim tekshirishdan o'tmadi, ya'ni qanoatlantirmadi. Chet ildiz bo'lib qoladi. O'shaning uchun ushbu tenglamani haqiqiy ildizlari yo'q, ya'ni yechimga ega emas. To'g'ri javobimiz C varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 24-chi misol. Tenglama ildizlari ko'paytmasini toping. Kelin proporsiya qilib olamiz. X kvadrat plus 2x teng 6 modulli x. Modulli xda ikkita holatga ishlaymiz. Birinchisi musbat ochamiz. X kvadrat plus 2x teng 6x. X kvadrat minus 4x teng 0. Demak x chiqarib tashlasak x minus 4 teng 0. Demak x 1 0 ga teng. X 2 4 ga teng. B holat. Modulda 6x da minus qilib ochaman. X kvadrat plus 2x teng minus 6x. X kvadrat plus 8x teng 0. X chiqarib tashlasak x plus 8 teng 0 ekan. Demak x 3 teng 0. X 4 teng minus 8 ga. 0 ni bitta deb olib qo'ysagan bo'ladi. Demak 3 ta yechim bor ekan. Endi aniqlangan sohaga binoan modulda x emas, 0 ga teng bo'lishi kerak. X 0 ga teng emas. Demak 0 degan yechim qanoatlantirmaydi. X kvadrat plus 2x ham 0 ga teng bo'lishi kerak. Demak x teng emas 0 ga, x teng emas minus 2 ga. Demak bunaqa hech javob yo'q. Bizda ikkita variant kelyapti, ya'ni 4 bilan minus 8. O'rniga qo'yib ko'ramiz. Qanoatlantiramanmi yo'qmi shuni tekshirish uchun. Tushunarli. Mana bu yerda o'chiraman. Keyin o'chirmasdan mana shu joyiga ham qo'yib ko'rsak bo'ladi mana. Xo'p, 4 qo'ysak x o'rniga. 16 plus 8 teng 4 qo'ysak 6 ko'paydir 4. Mana bu 24 bo'lar ekan. Mana bu ham 24, demak 4 qanoatlantirdi. Minus 8 qo'yib ko'ramiz endi x o'rniga. Mana 4 qanoatlantirdi, bu kerak emas endi. 64 minus 16 teng 6 ko'paydir 8. 48, 48 bu ham qanoatlantirdi. Demak bizda ildizlar ko'paytmamiz. Javob 4 ko'paytirib minus 8 ga teng. Bu degani minus 32. Demak to'g'ri javob minus 32, ya'ni 24-chi misolga A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 25-chi misol. Tenglama ildizlari ko'paytmasini toping.
aniqlayin soha olamiz modul dx 0 ga teng emas, makhraj bo'lgani uchun x teng emas 0 ga. Keling modul dx ni biror harf belgilab olamiz modul dx da. Teng a deb belgilash kirsak, bizda a kvadrat minus da 3a minus 7 taqsim a teng 3 tenglama hosil bo'ladi. Demak a kvadrat minus 3a minus 7 teng 3a ga. Demak a kvadrat minus 6a minus 7 teng 0. Xo'p, demak bu a minus 7 a plus 1 ga ajraladi, bu teng 0. Demak bundan a 1 teng 7 ga, a 2 teng minus 1 ga. Buni ikkita yechim chiqdi. Lekin bu hali ildiz emas, chunki modul dx da biz belgilash kiritgandik a deb. Demak modul dx'imiz 7 bo'lsa, x teng ekan plus minus 7 ga. Modul dx'imiz minus 1 ga teng bo'lsa, bunda mavjud emas, ya'ni moduldan manfiy chiqmaydi. Xo'p, bizda so'ralayotgan narsa tenglama ildizlar ko'paytmasini toping deb so'ramoqda. Xo'p, demak tenglama ildizlar ko'paytmasi x1 teng 7 bo'ldi, x2 teng minus 7 bo'ldi ildizlari. Javob, mana shu ikkalasini ko'paytiramiz, 7 ko'paytirib minus 7, ya'ni minus 49 ga teng ekan. To'g'ri javobimiz D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 26-chi misol. Tenglamaning haqiqiy ildizlari yig'indisini agar yagona bo'lsa ildizini toping deb so'ramoqda. Xo'p, birinchi o'rinni aniqlaymiz, soha olamiz. Ya'ni ildiz ostidagi ifodani 4x minus 9 da katta yoki teng 0 deymiz. Demak 4x katta yoki teng 9 dan x katta yoki teng 9 taqsim 4 dan. Mana aniqlayin soha oldik. Endi tenglama ishlaymiz. Tenglamada har bittasini 0 ga tenglaymiz. X kvadrat plus 8x plus 15 teng 0. Demak bu x plus 5 x plus 3 ga ajraladi. Ko'paytiruvchilarga teng 0. Demak x 1 teng ekan minus 5 ga, x 2 teng ekan minus 3 ga. İkki ildiz chiqdi. Endi 4x minus 9 yani 0 ga tenglaymiz. Demak x teng bo'ladi bundan. 9 taqsim 4 ga, bu degani 2 butun 1 taqsim 4 yoki 2 butun 125 ga teng. X teng 2 butun 125. Endi aniqlayin soha bizga berilganda. Aniqlayin sohamiz 9 taqsim 4 dan katta yoki y katta yoki teng 2 butun 125 dan. Demak minus 5 kirmaydi, chunki aniqlayin soha to'g'ri kelmayapti. 2 butun 25 dan kichkina bo'lib qoldi. Bu ham kichkina bo'lib qoldi. Bitta mana bu x teng 2 butun 25 yechim qanoatlantiradi. Demak to'g'ri javobimiz 2 butun 125, ya'ni B varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 27-chi misol. X1 va X2 sonlari mana shu tenglama ildizlari bo'lsa, mana shu ifodani qiymatini toping deb so'ramoqda. Tenglama yoza olaman. 2x ning kvadrati minus 3x minus 6 teng 0. Xo'p, v teoremasiga qo'yib olsak, x1 qo'shib x2 imiz 3 taqsim 2 ga teng. X1 ko'paytir x2 imiz esa minus 3 ga teng. Sistema. Xo'p, bizda so'ralayotgan ifodani qanaqa ifoda so'rayapti bizdan? Bizdan x1 ning kvadrati taqsim x2 qo'shib x2 ning kvadrati taqsim x1. Mana shu ifoda so'rayapti. Buni v teoremasiga keltirishimiz kerak, ya'ni x1 va x2 ning yig'indisi hamda ko'paytmasi shakliga. U makhraj beramiz. X1 ning kubi qo'shib x2 ning kubi taqsim x1 ko'paytir x2. Mana makhrajimiz ko'paytmaga keldi. Endi suratda ham yig'indi va ko'paytma shaklida yozib olishimiz kerak. Demak x1 qo'shib x2, x1 qo'shib x2 ning kvadrati minusda 3 ta x1 x2 taqsim x1 ko'paytir x2, mana o'sha shaklga keltirib oldik. Endi yig'indisini o'rniga 3 taqsim 2 qo'yamiz, ko'paytmasidan o'rniga minus 3 qo'yamiz. Demak yig'indimiz birinchisi 3 taqsim 2 ko'paytirilgan qavsida 9 taqsim 4 minusda 3 ko'paytirib minus 3 taqsim minus 3 teng. Sodalashtiramiz. 3 taqsim 2 ko'paytirilgan 9 taqsim 4 qo'shilgan 9 taqsim minus 3 teng. 3 taqsim 2 ko'paytirilgan 36, 36 ga 9 45, 45 taqsim 4. Yozib qo'yibmiz, to'g'ri bo'lishi kerak edi. 4 taqsim minus 3.
Hop qisqaradiganlar minus 3 bilan bu qisqaradi minus qoladi. Boshqa qisqaradigan yo'q ekan. Demak, javobimiz 45 taqsim 8 minusda. Endi minus 45 taqsim 8 da aralash kasrgani turib qo'yamiz. Eliminatdan yozib qo'yamiz. Minus 45 taqsim 8 bo'ldi javob. Teng. Bu degani 5 butun 5 taqsim 8 minusda. Demak, javobimiz minus 5 butun 5 taqsim 8 ya'ni D variant. Hop, navbatdagi misolimiz 28-chi misol. B'ning qanday qiymatlarda tenglama dizi birdan katta bo'ladi deb so'ramoqda. Hop, demak, keling shartni ozgina kichraytira olamiz. Mana menga ko'rinyapti, chunki joy ozgina ko'proq kerak. Hop, tenglamani ishlaymiz, ya'ni x topib olamiz birinchi o'rinda. Qasni ochib chiqamiz. 6 ta b minus ta 2 b x plus da 2 x minus da b x teng 2 b minus 5 x x borlar bir tonga o'tkazib olamiz. Demak 2 x minus 2 b x ga minus b x imiz minus 3 da b x bo'ladi plus 5 x teng 2 b minus 6 b. Chiroyli. Qaytaraman. Qavsni ochdik. X borlar bir tomonga o'tkazyapmiz, x yo'qlarni bir tomonga o'tkazyapmiz. Demak, 2 x ga 5 x qo'ysak, 8 x min 8 x emas, 7 x uzr. 7 x minus 3 ta b x teng minus 4 b. X lar chiqarib tashlasak, demak 7 minus da 3 b teng minus 4 b. Demak x teng minus da 4 b taqsim 7 minus 3 b. Yoki mana shuni 4 b taqsim 3 b minus 7 deb olsak ham bo'ladi. Ya'ni x imiz mana shunga teng ekan. Endi bizda shart beryapti, ikkinchi shart. Buning qanday qiymatda tenglama dizi birdan katta bo'ladi deb. Demak, mana shuni katta 1 deb ishlashimiz kerak, tengsizlik qilib. Demak, yozaman. 4b taqsim 3b minus 7 katta 1. Demak, 4b katta 3b minus 7. Endi b teng emas. Keling, mana shu yerda. Mana bunday qilaylik. Shart o'zgarib ketmasin. 4b taqsim 3b minus 7 minus 1 katta 0 qilib. 4b minus 3b plus 7 taqsim 3b minus 7 katta 0 qilib. Davom etamiz mana bu yerdan. B plus 7 taqsim 3b minus 7 katta 0 qilib. Va oraliqqa qo'yamiz. Demak, oraliqda qiymatlar belgilaymiz. Demak, birinchisi b minus 7 ga minus 7. İkincimiz ise 7 taqsim 3. Xo'p, mana bu oraliqda 0 bor. Mana shu oraliqda 0 qo'yadigan bo'lsak, musbat, manfiy bo'lar ekan. Mana bu oraliqda 3 bor. 3 ni qo'yadigan bo'lsak, musbat. Mana bu yoqda minus 8 ni 8 qo'ysak, musbat. Bizga musbat oraliq kerak. Demak, javob mana shu oraliq ekan. Plus oraliqda, ya'ni javob deb yozadigan bo'lsak, minus cheksizdan 7 gacha va minus 7 gacha va 7 taqsim 3 dan cheksizgacha. Demak, biz to'g'ri javobimiz shundan D variant. Faqat aralash kasrga aylantirilgan shakli. Xo'p, navbatdagi misolimiz 29-chi misol. Tenglamaning eng katta ildizini toping deb so'rayapti. Demak, 2x kvadrat plus D 6 minus ildiz osti 3 x minus D 3 ildiz osti 3 teng 0. Xuddi x1 2ni topgandek topamiz. Minus D 6 minus ildiz osti 3 plus minus ildiz osti 6 minus ildiz osti 3'nin kvadrati plus da 4 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 3 ildiz osti 3. Ildizni yopamiz. Taqsim 2a ya'ni 4 teng. Teng. Tushunmaganlar uchun a ya'ni 2 a koeffitsient b 6 minus ildiz osti 3 c minus 3 ildiz osti 3.
O da x birikken formülası var idi ki. Minus b plus minus ilgi astı b kvadrat minus doğrusu. Taksim 2 a. O şey formülü. Mana shularni koeffitsentlari va ozod xatni qo'yib hisoblayapman. Davom etamiz. Demak, mana joyini almashtirib yuboradi. Ildiz osti 3 minus 6 bo'ladi shunda. Plus minus qavsga olib turamiz. Ildiz osti kvartga ko'tarsak, qavs kerak emas, kvartga ko'tarsak 36 minus 12 ildiz osti 3 plus 3 plus da 8 24 ildiz osti taqsim tor. Demek ildiz osti 3 minus 6 plus minus qavs ildiz ichida. Demek yig'adigan bo'lsa yana bu mana 12 kvadrat bo'ladi. 6 plus ildiz osti 3 ning kvadrat. Taqsim tor. Bizda eng katta ildizni so'rayapti. O'shaning uchun eng katta ildizni so'ragan uchun kelmaydi, erimasini topamiz. X1 plusligi ildiz osti 3 minus 6 plus 6 plus ildiz osti 3 taqsim 4. 6 bilan 6 qisqaradi. Natijada 2 ildiz osti 3 taqsim 4 qoladi. Bu degani ildiz osti 3 taqsim 2. Xo'p, x 2 teng. Minuslikka ochamiz endi. Minus 6 minus ildiz osti 3 taqsim 4. Bunu bilan bu qisqarsa minus 12 taqsim 4 bu degani minus 3. Demak, manfiyda musbat katta bo'ladi har doim, deymi? Eng kattasi ildiz osti taqsim 2 bu degani 0 to 10 dan 5 ildiz osti 3 degan. To'g'ri javobimiz D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 30-chi misol. Agar A va N oralig'ida bo'lsa, mana shu tenglama nechta haqiqiy ildizga ega deb so'ramoqda. Tenglama yozamiz. X ning 4-ti plus 0 to 32 teng 2a kvadrat. Hop, a ni topamiz. A kvadrat teng x ning 4 plus 0 to 32 taqsim 2 ga. Demak, a ni oralig'ini mana buni qo'yamiz. Demak, a imiz 0 dan katta a kvadratimizda x ning 4 plus 0 to 32 taqsim 2 kichkina 0 116. 2 ni ko'paytirishga 0 x ni 4 plus 0 32 kichkina 0 32 dan. Xo'sh, demak 0 32 ayirish qilsak har birtasidan minus 0 32 kichkina x ni 4 dan katta x 4 dan kichkina lekin 0 dan. Endi mana shu oraliqda x ni yechimi mavjud emas. Demak tenglama nechta haqiqiy ildizga ega? Yechimga ega emas, mana ko'rib turganingizdek, haqiqiy ildiz yo'q, demak, to'g'ri javobimiz A varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 31-chi misol. Baning qanday qiymatlarda tenglama yechimga ega bo'lmaydi deb so'ramoqda. Xo'p, demak, yechimga ega bo'lmasligi sharti. Ya'ni diskriminant 0 dan kichkina bo'lishi kerak edi. Xo'p, x kvadrat minusda 2b plus 3 x plus 12b teng 0. Tenglamaning diskriminantni 0 dan kichkina qilamiz. Demak, diskriminant teng 4b plus 3 ning kvadrati minus 48b kichkina 0 dan. 4 ga qisqartiramiz. B plus 3 ning kvadrati minus 12b kichkina 0 dan. Qavslar xatmoqda chiqsak b kvadrat plus 6b, ya'ni kvartga ko'taryapmiz, plus 9 minus 12b kichkina 0. Demak, buni soddalashtirsak b kvadrat minus 6b plus 9 kichkina 0. Bu degani b minus 3 ning kvadrati kichkina 0 bo'lishi kerak. Endi bunda mavjud emas shart kelib chiqadi. Lekin ikkinchi, bu birinchi shart, mayli. A dek. Endi ikkinchi shartimizda agar suratimiz ham x minus 6, mahrajimiz ham x minus 6 qandaydir darajasi bo'lib teng 0 bo'ladigan bo'lsa, bunday holatda mavjud emaslik, ya'ni maqulnik kelib chiqib qoladi. Xuddi shu holatga mana bu diskriminant 0 ga teng bo'lgan vaqtda kelamikan yoki kelmaymikan, shuni tekshirib ko'ramiz. Demak, diskriminant qachon 0 ga teng? B teng 3 bo'lganda. B ni o'rniga 3 ni qo'yamiz. Mana yuqori qismga, qayerda bu bo'lsa o'sha yerga. Demak, x kvadrat 3 ni qo'ysak minus 6 12b
plus 36 teng 0. Demek bunu yığadigan bo'lsak x minus 6 nin kvadrati teng 0 o'qilar ekan. Endi mana bu kvadrat qilsak x minus 6 nin kvadrati taqsim x minus 6 teng 0 teng nima yechimga ega emas chunki x teng 0 6 bo'ladi lekin teng emas bo'lish kerak makhrajda 0 taqsim 0 paydo bo'ladi. Bu vojib emas. Demak, tenglama yechimga ega bo'lmaydigan buning qiymati bu 3 ekan. Ya'ni D variant. 32-misol. Tenglamaning ildizi x 0 bo'lsa deyapti. Mana shuning qiymatini toping deb so'ramoqda. Keling tenglama ikkita tomon kartaga ko'tarib olamiz. Xo'p, natijada bizda 4 ildizi ostida x plus 2 plus da x plus 6 teng 16 tenglik hosil bo'ladi. Xo'p, plus x plus 6 ni men mana bu ko'rinishda yozib olaman. X plus 2 plus 4 teng 16 ko'rinishda. Sababi shunda mana buni a desek, a kvadrat desek, mana bu a bo'ladi. Ya'ni 4a plus da a kvadrat plus da 4 minus 16 teng 0 tenglama hosil bo'lib qoladi. Demak, mana shu tenglama ishlaymiz. A kvadrat plus da 4a minus da 12 teng 0. Xo'p, demak a minus 6 a plus 6 a minus 2 teng 0. A 1 teng minus 6 ga, a 2 teng 2 ga. Lekin bu yechim emas. Biz ildiz ostida x plus 2 ni a deb belgilash kiritdik. Bir marta minus 6 ga teng deymiz. Bunda yechimga ega emas. Bu a holati bo'yicha, demak ikkinchi holat bo'yicha ko'rsak, ildiz ostida x plus 2 ni teng 2 ga teng deymiz. Demak x teng 2 deb kelib chiqadi. Ya'ni x 0 teng 2. Bizda so'ralayotgan savolga javob 2 ta x 0 ning kvadrati minus 1 taqsim 3 ni so'rayapti. Bu degani 2 ko'paytir 2 ning kvadrati minus 1 taqsim 3. Bu 7 taqsim 3 ga teng. Aralash kasirganda esa 2 butun 1 taqsim 3. Demak to'g'ri javobimiz D variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 33 misol. Tenglama nechta haqiqiy ildizga ega? Demak, mana bu ifodani tenglik chap qismiga ayirish qilib o'tkazamiz. Natijada ildiz ostida 9 x kvadrat taqsim 2x plus 5 minusda ildiz ostida 9 x kvadrat taqsim x minus 5 teng 0 tenglik hosil bo'ladi. Endi ikkalasida ham ildiz ostida 9 x kvadrat bor. O'shanqasini tashqari yuborsak 1 taqsim 2x plus 5 minusda 1 taqsim x minus 5 teng 0 tenglama hosil bo'ladi. Va har bittasini 0 ga tenglab chiqamiz. Demak buni 9 minus x kvadrat teng 0 desak x kvadrat teng 9 ga x teng plus minus 3 ga. Endi ikkinchi qavsdan 1 taqsim 2x plus 5 da tenglashimiz kerak 1 taqsim x minus 5 ga. Proporsiya qilib ishlasak x minus 5 teng 2x plus 5 ga, demak x teng minus 10 ga. Mana tenglama ishlab oldik, ya'ni 3 ta ildiz hosil bo'ldi. Lekin bizda aniqlanish soha degan tushuncha bor. Demak aniqlanish sohada 9 minus x kvadrat 0 dan katta bo'lishi kerak, ya'ni ildizni ichi. Demak x kvadrat kichik yoki teng 9, demak aniqlangan soha minus 3 dan 3 gacha qiymatlar qabul qiladi. Demak x teng minus 10 da yechim sifatida ola olmaymiz, faqat plus minus 3 da ola olamiz. Demak 2 ta ildiz, ya'ni C variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 34-chi misol. Tenglamani yeching x ga nisbatan debdi. Xo'p, demak 6x kvadrat plus da 2ab minus da 3b egas minus ab kvadrat teng 0. Xuddi x 1 ekan topgandek topib ketaveramiz, tenglama yechamiz. Demak x 1 2 teng minusda 2ab minusda 3b plus minus ildiz ostida 2ab minus 3b ning kvadrati plus 24ab kvadrat taqsim 2 karra 6 12. Xo'p, ildiz ichini pastga sozlashtirib yozamiz. 4ab kvadrat minusda 12ab kvadrat
Bitta kvadrat ham bo'lishi kerak-da. Plusda 9b kvadrat. Plusda 24ab kvadrat. Mana bu qavs ichidagi narsa, ya'ni mana bu. Tushunarli? Teng. Bunga buni soddalashtiradigan bo'lsak 4a kvadrat b kvadrat plusda 24ab kvadrat 24 12 bo'ladi. Plusda 9b kvadrat. Ya'ni buni yig'adigan bo'lsak bizda 2ab plus 3b'nin kvadrat hosil bo'ladi. Ya'ni ildizimiz mana shunga teng ekan. Xo'p, demak x bar teng deyman. Minus 2ab minus 3b plus 2ab plus 3b taqsim 12'ye. Ya'ni plusligini olyapman. Bir marta qavslab chiqamiz. Minus 2ab plus 3b plus 2ab plus 3b taqsim 12. 2a bilan qisqarsa, demak x bar teng ekan 6b taqsim 12. 6'ya qisqartirsak b taqsim 2'ye teng ekan. Demak birinchi ildizimiz b taqsim 2. Diskriminant endi shart emas. X 2. Ya'ni ikkinchi ildizimiz minusligini olamiz. Qavs birdan ochilgan qo'yib yuborsak ham bo'ladi. Minusda 2ab minusda 3b taqsim 12. 3 bilan qisqarsa minus 4ab taqsim 12 hosil bo'ladi. Bu degani minus ab taqsim 3 ga teng. Ya'ni bu x 2. Mana bu esa x 1. Ya'ni shunda to'g'ri javobimiz D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 35-chi misol. Tenglamani yeching deyapti. Xo'p, e'tibor qarasangiz hammasida x minus 2 bor. Surat qismida o'sha x minus 2 ni chiqaradigan bo'lsak bizda qavs ichida 1 taqsim 3 ko'paytirib 5 qo'shib 1 taqsim 5 ko'paytirib 7 qo'shib 1 taqsim 7 ko'paytirib 9 qo'shib 1 taqsim 9 ko'paytirib 11 teng 12 taqsim 11 tenglik hosil bo'ladi. X minus 2 ko'paytirilgan. Demak mana bular orasidagi farq hammasiniki 2 ekan. Demak 2 ni teskarisini qavsda chiqaraman. Sababi mana shular har birtasini ayirma ko'rinishda yoza olaman. Axborotnoma kitobimizda ham xuddi shunday tipdagi misolni ishlagandik. Teng ekan 12 taqsim 11 ga. Xo'p, qisqaradiganlar qisqartirib tashlaymiz qavs ichida. Natijada bizda hosil bo'lyapti x minus 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 3 ayrilgan 1 taqsim 11 teng ekan 12 taqsim 11 ga. Xo'p, demak x minus 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 2 ko'paytirilgan. Demak bunga umum xarici 11tadan, bunga esa 3tadan beramiz. 8 taqsim 33 teng ekan 12 taqsim 11 ga. 8 bilan 2 qisqarsa 4 bo'ladi. X minus 2 teng ekan 12 taqsim 11 ko'paytirilgan 33 taqsim 4. Ya'ni mana buni teskarisiga ko'paytirib o'tkazdik. Bu bilan bu qisqarsa 3tadan, bu bilan bu qisqarsa 3tadan. Natijada x minus 2 teng bo'ladi 9 ga, x teng 11 ga. Demak biz to'g'ri javobimiz 11, ya'ni B varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 36-chi misol. M ning qanday qiymatda tenglamaning x1 x2 ildizlari mana shu tenglikni qanoatlantiradi. Kelin tenglama yoza olamiz. 4x kvadrat minusda 5x plusda m teng 0. Xo'p, vektorga qo'ysak x1 qo'shib x2 vektor teoremasidan 5 taqsim 4 ga teng. X1 ko'paytirib x2'miz esa m taqsim 4 ga teng. Endi bizda m ni so'ragan uchun keling mana shu ifodada m ni topa olsak. M teng ekan 4da x1 ko'paytirib x2 ga. Xo'p, bizda berilayotgan narsa 4da x1 qo'shib 3da x2 teng 7 taqsim 2 ga va bizda mana bu ma'lum. O'shani qo'yaman. X1 qo'shib x2 teng 5 taqsim 4 ga. Sistema. Demak, pastki qismini ikkinchisini 4 ga ko'paytiraman. 4da x1 qo'shib 3da x2. Keling, mana shu joyida ko'paytirib yuborsak 4 ga, buni 4 ga ko'paytirsak 4da x1 bo'ladi, buni 4da x2, mana bunda esa 5 taqsim 4 4 ga ko'paytirsak 5 ni o'zi hosil bo'ladi buni. Va birinchisidan ikkinchisini ayiramiz. Yoki naborot qilsak bo'ladi. İkincisinden birincisi ayırsak bo'ladi. 4 x 1'in 4 x 1'e 0. 4 x 2'den x 3 x 2'ni ayırsak x 2 kaladı. Teng. 5'ten
7 taksim 2 ne yersek 3 taksim 2 kalır. Demek x 2 3 taksim 2 yeterken x 1 tavuş için oşa 5 taksim 4'dan x 2 ne ayırışımız gerek. Demek x 1 yeterken 5 taksim 4 ayrılırken 3 taksim 2. Demek bu mahrucu 2 versek minus da 1 taksim 4. Demek birinci ikinci ildizimiz 2 taksim 3 yeterken birinci ildizimiz minus 1 taksim 4 yeterken. Bizde ildizler sorarken yok. M'ni soru yapım. M teng. Bunu ifade alava geldik. M'de yani 4'ni x 1'de hem de x2'ni kopaydırsa m'ni hosil qiladi. Qisqarsa bu degan minus 1.5 demek. To'g'ri javobimiz minus 1.5. C variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 37 misol. Tenglamani ildizlar x1, x2 mana shular bo'lsa deyapti. 3m plus n'ning qiymatini toping. Demek x o'rniga bir marta 3 qo'yamiz. X o'rniga bir marta minus 2 qo'yamiz. Demek 3 qo'ysak 27 qo'shuv 9m minus da 12 plus n teng 0. Bir marta minus 2 qo'ysak minus 8 plus da 4m plus da 8 plus da n teng 0. Tenglik hosil bo'ladi. Xo'p, endi 8 bilan 8 qisqartira olamiz shu yerda. Va ayirib tashlaymiz. 27 dan 12 ni ayirsak 15. 9m dan 4m ayirsak plus 5m. N dan n ayirsak 0. Teng ekan 0 ga. Demek m teng ekan minus 3 ga. M'ni topib oldik. N topish uchun endi xohlagan bittasiga qo'yamiz. Mana bu yerda 4m plus n'imiz 0 ga tengiydi. 3m plus n plus m teng 0. 3m plus n teng minus m. Mana n'ni topib o'tirmasdan shunday javob topyapman. Xo'p, 3m plus n'ni so'rayapti. 3m plus n'imiz bizda mana bu ifodadan kelib chiqdi. Mana bu yerdan minus m ga teng ekan. M o'rniga minus 3 qo'yamiz. 3m plus n teng ekan 3 ga. Demak, biz to'g'ri javobimiz 3, ya'ni A variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 38-chi misol. Tenglamaning eng kichik ildizi x0 bo'lsa, 10x0 plus 3 ni toping deb. Keling, tenglama yozib olaman. X minus 0.2 3 plus x ning kvadrati minus da x minus 0.2 4 minus x ning kvadrati minus da 5 x minus 0.2 teng 0. Endi shart boshqacha bo'lib ketdi-ku degan savol tug'ilishi mumkin. Endi e'tibor qarating. X minus 0.2 deb yozdim. Aslida 0.2 minus x edi. Sababi joyini almashtirdim. O'sha joyini almashtirgandan keyin mana bu plus minus o'zgardi. Tushunarli. Xo'p, buni bu yoqqa ayirishga o'tkazdim. Hammasini umumiy qilib. Endi ikkalasida ham 5 bor. Demak, ikkalasidan ham 5 ni chiqaradigan bo'lsak, mana. Mana shunday ifoda hosil bo'ladi. X minus 0.2. Qatma-qat ko'paytirib chiqsangiz ham mana shu narsa paydo bo'ladi. Tushunarli. Bunday qilishimdan maqsad mana hammasida x minus 0.2 bor. O'shani bir xil qilib olish edi. O'shanda x minus 0.2 ni chiqarib yuboramiz qasdan tashqariga. Natijada bizda kvartira ko'tarsak 9 qo'shuv 6x qo'shuv x kvadrat minusda 16 plusda 8x minusda x kvadrat minusda 5 teng 0 tenglik hosil bo'ladi. Va har birtasi 0 ga tengimiz. Buni ham 0 ga tenglasak x1 teng 0.2 bo'ladi. Buni 0 ga tenglasak x kvadratlar qisqarar ekan. 6x ga 8x qo'shsak 14x. 9 dan 16 ni ayirsak minus 7. Minus 7 ga minus 5. Minus 12 teng 0. Demak x teng ekan 12 taqsim 14 ga. Bu degan taqriban 0.8. Endi bizda eng kichik ildiz x0 deyapti. Demak eng kichik ildizimiz mana bu bo'lyapti. Demak x0 imiz 0.2 ga teng. Bizdan so'rayotgan narsasi 10x0 qo'shuv 3. Ya'ni 10 ko'paytir 0.2 qo'shilgan 3. Bu degani 2 qo'shuv 3 degani, ya'ni 5 ga teng. Demak, to'g'ri javobimiz 5 B variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 39-chi misol. Tenglami nechta haqiqiy ildizga ega? Keling, mana buni hammasini bu yoqqa o'tkazib olamiz. Tenglik chap qismiga 3 taqsim 1 qo'shuv ildiz osti x qo'shuv y plusda ildiz osti x qo'shuv 1 ayrilgan 4 teng 0. Endi 1 bilan 4 qayerdan keldi degan savol tug'ilishi mumkin. Mana bu 3. Bu yoqqa o'tsa
minus 3 oladı. Yani birden 4 dersek minus 3 o'ziga qaytib keldi. Bunday qilishimga sabab mana bu ikkalasini o'xshash qolish. Chunki ikkalasini ham keyin belgilash kiritishga haqqim bor. Demak 3 dan qism a qo'shilgan a minus 3 minus 4 teng 0. Ya'ni bu ketdi minus 4 qoldi mana. Umuman hajm berib olsak a kvadrat minus 4 a plus 3 teng 0. Demek ki pay çeşiriladı bu. A minus 3, A minus 1, teng 0. Demek ki A 1 teng eken 3 ke, A 2 teng eken 1 ge. Bana A'lar top olduk. Şimdi bizde bu geçinmez. Bizge berilgendi. Yani X koşu, ildiz astı, X koşu 1 de biz A de birleştirdik. Demek 1 mertte 3'ünü koyuq hesablayımız. Yani X topamız 3'ünü koyuq. Demek X koşu, ildiz astı, X minus 2 teng 0 tenglik hasıl buladı. Yani bu birinci halat. Demek bundan ildiz astı x plus 2 ildiz astı x minus 1 teng 0 tengle mağazır bulat. Her bir tasını 0 ge tenglesek x teng 1 ile ekip çıxı. Şimdi ikinci halat. X koşu ildiz astı x koşu 1 teng 1 ge tengliyimiz. 1 ile kıskatırsak. X koşu ildiz astı x teng 0. İkilasından ham ildiz astı x çıxarsak. Ildiz astı x koşu 1 teng 0 bundan x teng 0 ga chiqadi. Demek x teng 1 hamda x teng 0 tenglamamiz ikkita haqqi ildizga ega. To'g'ri javobimiz C variant.